ko'tarib olib qayerga abu hasanboy bom rahmanlidan qolgan pichoq esdalik qarasam zanglab ketibdi yo'l yo'lakay o'tkirlab sharxlatib olib kelaman dadasi juda yaxshi o'ylabsiz agar kimnidir uyida o'tmas pichoq bo'lsa erni xotinga til o'tmas ekan agar buni o'tkirlab kelsangiz manga tiligiz o'tarmidi dingmanda dadasi xotin sanga qilichni o'tkirlatib kelsam ham so'zim o'tmaydi uni o'zim ham yaxshi bilaman sani qaysarliging borda xotin voy nimaga uni qilaverasiz hamma aytganlaringizni qilamanu a siz bilan maslahatlashib ish qilsam voy aytganimni qilasanu teskarisini ko'proq qilasanda irim sirimlaring jonimga tegib ketdi xotin undoq qilmang undoq bo'lasiz bundoq qilmang bundoq bo'lasiz unaqa qilmang bundaq bi'lasiz bunaqa qilmang bundoq qilasiz a bu nechi marta aytganman sanga nonni bitta olib kelib qo'y ikkovimizga e, bitta non yetadi bittasi qotib qoladi qolib ketadi keyin ishdan qaytib kelaversam qo'ng'iroq qilasan e bu noningizga itni ham pishib o'tmayapti issiqqina non olib keling deb o'zing yopmaganingga yarasha bir qadrla dadasi har bitta narsa jufti bilan yaralgan ha nonni ham jufti bilan qo'yish kerak a buni toq qo'ysa yomon bo'ladi a yaxshi bo'lsin deymanda uyga uh, nonni man olib kelaman ko'chadan birorta nonvoyni ko'rmaganman jup non yopib paqillatayotganini tushundingmi dadasi ha qo'shni zafar aka boru o'rtog'iz patmi -pat. ha shu patpat shuni ayolidan so'rab u zafar akani o'ziga bildirmasdan ishtonini işte olib chiqqanman dadasi <laughs> bilasizmi zafar akani to'qqizta o'g'li borku man ham niyat qildim dadasi o'ziga bildirmasdan shu ishtonni kiyib yursangiz bizda ham qo'shaq qo'sha o'g'il bo'larmidi dugonamga havas qilaman dadasi mana shu ishtonni kiyib oling <laughs> shu ishton <Ziyan>. nima <laughs> o'zini olib kelib qo'ymabsizda <laughs> bu nima qilganing mani oriyatim qayerda qoldi bir kami mingda zabar padpat ishtonni kiyish qoluvdi voy dadasi nimaga unaqa deysiz <laughs> e yirimsirimingga o'sin quchoqlama buni ishtonni <laughs> mani bunaqa qilib yuragimni siqmagin Bu bu iştahını kiyi buladı mı? Ha? Bu bu insanın iştanı <laughs> <laughs> mı? Bu diyevdi kıkı bu. Çıkya bir tenişki saman getirdi bunge. Bunu sıdırap kiyi buladı mı? Kiya siz dadası. Orzularımı amal gönşirasız. Oy yerişten köksüne basma. Ne <laughs> otasız? <laughs> Ye. Otmeyin. agar ishtonni kiyishga uyalsangiz bo'lmasam zafar akani oyoqlarini orasidan o'tasiz a mana pichoq undan ko'ra so'y mani man endi kimsan zapar patpatni putini tagidan o'tishim qoluvdi voy dadasi nima qilibdi nima qilibti bunaqa qilib to'qqizta o'g'il bo'lgandan ko'ra bitta o'g'il bilan o'taman ertaga butun ishxonaga sashiydi ha mani putimni tagidan o'tgan o'tganbu deb tushundingmi man ham yashashim kerak insonga o'xshab masxara qiladi maymunga o'xshab choyni quy ko'p gapirmagin <laughs> choy iching dadasi nima qilib qo'yding <laughs> boylik dadasi ertalabdan boylik tushdi choynakdan boshimga suribdim irimi shunaqada choydan iching bu patpatda ishtonni ushlamagan joying qolmadi bu ishton bilan qayerlarga bormagan nimalar qilmagan bu endi menga choy quyib shu barmoqlaringni chayib ichirmoqchimisan e sen bilan bunaqa valaqlashib o'tirgandan ko'ra hozir ishdan kech qolaman ilohim dadasi pichoq olib qo'ying duoni kesadi shu pichoq ham xizmat qiladi duodan umidvor ilohomi tinchlik xotirjamlik bo'lsin mayli yaxshi borib keling ey manga qara yana man ishdan qaytib kelguncha to'qqiz o'nta bolaliklarni yig'ib o'tirmagin bu yerga tushundingmi gapini qaranglar zafar patpatni ishtonini kiygizmasam to'laxon otimni boshqa qo'yaman hali ko'rasiz ertalabdan odamni asabini buzib tashlading irim sirimlaring bilan man san bilan tortishib pichoq uyda qolib ketibdi bobom rahmanliydan qolgan pichoq borku darvozani tagiga olib chiqib turgin man qaytyapman orqaga voy dadasi orqaga qayta ko'rmang voy yomon bo'ladida bu hosiyati qayerda turibsiz o'zim olib boraman hha qaytmang qaytmang tez <coughs> bo'l muncha kechikib yuribsana insofing bormi sani voy dadasi shoshib kelayotgandim yo'limdan mushuk chiqib qoldi boshqa ko'chadan aylanib kelayotundim mana abdulla o'rtog'igiz bormi ha shu chiqib qoldi abdullani nima dahli bor e, laqabi mushukku yana aylanib boshqa ko'chadan kelishga majbur bo'ldi oh. <laughs> manimcha e, inbilan habalo bol dadasi o'ylab ko'rdigizmi nimani zafar padpatda ishtonni işte kiyasizmi yoki oyoqlarni orasidan o'tasmi? yo'q hal. bor sher yeah. qil bor Bar. yo'lda ehtiyot bo'lib keting bor zafar zapar patpatti işte ishtonni kiygizaman oh. hurmatli hamkasblar sizlarni yig'ishdan maqsadim bu ishxonamizni tashkilotimizni boshiga bir balo desa ham bo'ladi shu yog'ilgani yog'ilgan bo'lib qoldi to'g'rimi axir to'g'ri to'g'ri bu komissiya degan baloni qadami uzilmay qoldi shunga u qildim bo'lmadi bu qildim bo'lmadi azizlarim yaqinlarim sizlarni fikrlaringizga muhtoj bo'lib qoldim mana shu damlarda qo'llab quvvatlagan odamlarni fikr bergan odamlarni hamisha ardoqlayman birin ketib maslahatlaringizni beringlar gapir kallangni qilitmay <türüz> Menda bir fikir bor xo'p desanglar agar bozordan katta qop qora xo'roz olamiz ana ana -an shu xo'rozni olib kelib tojidan qirqib qoni bilan ishxonani hamma joyini qonlab chiqamiz ana undan keyin u xo'rozni so'yib sho'rva qilamiz sho'rvasini ichganimizdan keyin bu ishxonadan balo qazo daf bo'ladi komissiyani umrbod qadami uziladi nima dedinglar san nima deysan to'g'ri aytdilar szador <laughs> akam shu gapni ham o'ylab gapirding a shunga ham bir bir narsa yaratayotganday bosh qotirding a yaxshi yaxshi fikrjam to'g'ri bu bor narsa bo'lmasa tur o'rningdan chiqasan yaxshi bir obro'yimizga munosib a yaxshi bir xo'rozol chiroyli qilib so'yib harakatini qilamiz san olib kelaver buyog'ni gaplashib olamiz olib kelib manga uchrash yana bir arzon xo'roz ko'tarib kelmagin zotli chiroyli qimmat xo'roz olgin boshliq sho'ro ovol bo'lmasin yo'l yo'lakay Otam ham sazasi o'lmasin. mayli <laughs> ikkita E shoshmay tur xo'jayin bu sho'ra pishguncha bu haligi yaxshi kalbasadan azgina olsin ha? Ah. halolidan <laughs> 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 bo'lmasa qani yaxshi salomat bo'lasiz. maslahat uchun rahmat rahmat Xo'p. xudo xohlasa yaxsh ho'p ho'p rahmatqo'shnijon voyh sizdan chiqib xushvaqt bemang bir mazza qildikz suhbatlashib zerikib o'tirgandimda mana issiqqina choy olib bering yangilab voy yo'q yo yo'q choyim bor choyim bor ustiga yangilab beraman voy qo'shni voy bu ishni aslo qilmang ha choyni ustiga choy quymang g bu yomon choyni ustiga choy quyib bo'lmaydi eriz yuuvoy yaramasey har doim menga choy quy choyim sovib qoldi deb ustiga quydiradiku voy choyni ustiga choy quy desa quyib beraveradimi qayedan bilaman ishqilib kechalari kelmaydi niyati buzuqda qo'shnini qarang yaramasda eriz sizni ko'ngligiz og'rimasin ke ko'nglizga kelmasin deb aytmasdan yurardim anavi kuni boru voy ko'chada ketayotgandim eriz moshinasida o'tib ketdi <laughs> yo'g'e voy moshinani ichida shunaqa ketib ketogan shunaqa chiroyli qizlar ha eriz aybdor emas hammasiga o'ziz aybdorsiz qo'shni ha choy quy desa quyaverasizmi choyni ustiga unaqa qilmang voy o'lsin endi nima qilaman qo'shni bitta yo'li bor qarang erigiz uxlab yotganda sekin yoniga borib bildirmasdan sochdan qirqib olasiz <laughs> qog'ozga o'rab o'sha joyni o'zida yoqib uborishingiz kerak agar o'sha joyda o'zida yoqmasangiz u ta'sir qilmaydi irimi shunda buni qo'shni o'rayman yoqib yoraman o'sha joydami o'sha joyda o'zida shunday qilaman bugunhoq okay. qilaman shuni bugundan qoldirmang kutib turishbdi xo'jay bunga man qo'l qo'ymayman bo'lmaydi bu buni arizani yozgan odamni o'zi kelsin qarang hhozira <hazır. gülüyor> Abi yerda 5000 mingta g'isht ko'rsatyapti bu yerda besh ming g'isht yo'q Kirek bosa bitti bitti lab koldan şanap kut kızamız bunu. Bana kocayın. Tere! Tere kal! Abar sayıp da şakor Ya akmak. Parasatı yok. Toza! Lepey kocayın. Baya verin. Bu tonka suyu bir Siz çıra ilgilip de şorva. osasiz ho'pmi hop eshiting xo'rozni so'ygandan keyin qonini bitta idishga olib bergin tushundingmi Xo'p, bo'ladi eshikka suritib chiqing Xo'p, xo'p, bo'ladi bu komissiya shuni bilan dah bo'lib ketadi qonlab qo'ymasak bo'lmaydi, singlim y yo'q qanaqa anqa assalomu alaykum omonmisiz e mont yegan qo'llaringizdan ushlab qo'yaylikuzidan qasib soldik ha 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 ishqilib ha yaxshi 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 yemagan ishimiz qolmadi nimalar qilyapsiz ey buni joning chiqqan man sigirni qarang buni buni qarang siz molni uncha munchaga tiliga tushunasiz to'g'rimi to'g'ri ishtahani qarang buni ishtahasiga gap gap yo'q to'g'ri ko'ryapsizmi tuproqni yeoraman deyapti mana Ha. ha. oldiga suv qo'ysangiz paqirlab turib ichadi ishtahasi zo'r to'g'ri shu bitta qilig'im menga yoqmadi shu sigirni borku nimaga yoqmaydi Ey, evet. bu bo'kiradi buqani sog'ingandirdeb bir necha buqalarga olib bordim nima qiladi Bu buqani ko'rishi bilan o'tirib oladi qayerdan olgansiz bu zormandani <Gaday> topmas qishloqdan olandim gadаy topmasdanmi ha voy mingta buqa bilan uchrashtirmaysizmi foydasi yo'q nimaga men ham o'sha qishloqdan uylanganman o masin, ha! Ha! Oh, dardimiz bir ekan bo'lmasa a ha nima bo'ldi bilmayman bir yo'tal kelib qoladida har har zamonda har zmonamona yana kelib qoldi may mana shuni iching foydasi tegadi ema dori qanaqa dori bu bu surgi dori bu ichigizni surib tozalaydi yo'talga nima aloqasi bor buni ichgandan keyin yo'talishga qo'rqasizda birbetodamsizda Bir tinch tayinli gap ya. yashang o'g'lim san'atingizga ko'z tegmasin bo'lajak yulduz xudo xohlasa manga qarang meni nomimdan ustozlaringizga salom va rahmat deb qo'yasiz ho'pmiho kamchiligingiz yo'qmi dada menga yuz ming so'm pul kerak nima qilasiz yuz ming o'g'lim mana buni g'alobi yirtilib qoldi ha mayli o'g'lim menga ham pul bering dedi voy ona qizim sizga nimaga kerak bo'lib qoldi akamga beryapsizku ha bo'pti beraman ikkovingizga vay hay hay dadasi ha ertalabdan pul berib barakangizni qochirib a ha bu nima qilganiz hay bolam ha shunaqa darding bor ekan ha kecha kechqurun olmaysanmidi ha bugun g'ilofingni olgan bo'larding endi bugun kechqurun olasan pulni eshitding a ertaga borib g'ilof olib kelasan siz unaqa ish qilmang ertalabdan umuman pul berib bo'lmaydi voy barakangiz qochib ketadi mana shu erming yoqdi mana shu ma'qul manga ertaga olasizlar xo'pmi dadasi ha qo'shnimiz borku turkiyadan yangi tovarlar olib ketdi o'sha tovarlardan bir nechtasi yoqdi manga ham 500 yuz ming olti yuz ming pul kerak pul bering voy o'zing hozir aytdingku ertalab pul berib bo'lmaydideb Oy, dadasi bolalarga pul berib bo'lmaydi lekin xotinga bersa bo'ladi pulni ey har qandoq erimni o'zingga foydasi tegsa o'zingni yo'lingna yuritasan a oi <laughs> sanga emas erimga uylangan ekanmanda shoshmay turing mashq qilganingiz uchun ham zapar <laughs> patpatni ishtonni kiygizmasam yurgan ekanman otingni buer desang e bu yoqqa qara kel bu yoqqa ke bu yoqa alaykum assalom ey menga qara bu mahallada o't o'chiruvchi moshinalar nima qilyapti anavi qo'shnimiz mushtarixon boru ana shu erini sochini kesib qog'ozga o'rab yoqqan ekan uy yonib ketibdi nimaga yoqadi jinnimi u yo bilmadim unisini xabarim yo'q ey bu odamlar nimalarni o'ylab topmaydi a nima qilib turibsan bor yordam ber uyida u bir narsasi bo'lsa olib chiqinglar tezroq yonib ketmasin ho'p bo'ladi Hop tez hop manga qara nima qilganlaring bu sanlardan bir jo'yali aqlli fikr kutgundim Ha bu shundan Ha bu qonlasak bu balolar daf bo'ladi yo'q bo'ladi go'r bo'ladi deb nima bo'ldi a komissiya ustiga komissiya kelyapti eka yana ha bir ikki uch kun sabr qil qani ha bir gap bo'lar voy sanlani gapingga kirib kecha keçe, kechasi besh mingta g'ishtni man sotib yuborganmanoe xo'rozni qoni qotmay sal shoshilibsanda zarrat borda nima qilay ndi kimda ayb o'zi <laughs> e, mana buning yaxshi xo'roz olib kelmaganda bu Men xo'rozni zo'rni oldim Menimcha manimcha deb bo'lsa kerak ayb e bu kotibang chap qo'l bilan qonlagan u o'zi aslida o'ng qo'l bilan qonlanishi kerakda o'zi e o'rgildim sanday do'stlardan boyadan beri xo'rozni yonini olasanlar sanlar o'zi xo'rozga do'stmi menga do'stmi manga qara E, bu xo'rozda ham ayb yo'q kotibada ham ayb yo'q hamma ayb sanda sanga o'xshaganlarda sanla deb bu xo'rozlar qo'ylar so'yilib ketyapti o'zi aslida sani so'yish kerak vo hammayoq jiqqa ho'lu beparosatni ilgan joyini qarangnd ha eha jo'rac hormi yaxshimisan rahmat xudoga u salomatmisan nima gap sal katta olib qo'ymay tushib ketyapti-da. nima? Ha, qolgan kiyimlarni yuvib ketib qopti-da. qolibdida menga qara a mani ishtonimmi ey 2-3 kundan beri qidirib topa topolmay Ha, taglarini qayirib a? o'zizga moslab e. hey. da. Kiğim. ha e shoshma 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 bu kecha yaqinda ikki uch kun oldin mani a komandirovkaga jo'natib o san boraver oilangdan bola chaqangdan o'zim xabar olib turaman deb Ha? yo'q bizni ishtonni kiyib Ha? ey b aka